700 dan ortiq kompaniyalar o'z hisob-kitoblarini Makka Expertga ishonib topshirdilar. Birinchi oila xizmat ko'rsatish har doim bepul. Makka Expertga havolani tavsifda qoldiraman. Bokni DM22 deb ataladi. Я помню, отдача у него очень большая. Ну хорошо. Men eslayman, uning qaytishi juda katta. Xo'p, yaxshi. Bu ishladi. Chunki teskari tomonga ko'plab bolaklar uchib ketdi. Ha, biz muvaffaqiyat qozondik. Ajoyib. Borib ko'ramiz. В обратную сторону полетела куча осколков. Да, мы сработали отлично. Пойдем посмотрим. Это был тандемный Bu боеприпас. Panzerfaust tandem snaryadi edi. Panzerfaust. Urib tushirilgan, ko'ryapsizmi? Men bu yerdan ko'ryapman. 6 plastinka. Это значит, либо то, что он его пробил, Bu degani uni yoribod-dunim koyitga shakirdikichich mudofaa orqali bu tandem. Menda yaxshi yangiliklar bor. хорошие новости. Qani ko'rsin. Mana blok, mana teshish urinish. Вот блок. Вот попытка пробития. Вот, видишь? Mana ko'ryapsanmi? Она U отходит boshqa в другой blokka угол, chekinadi va когда boshqa blok hujumni to'liq qaytaradi. Bloklar chiqib ketdi, lekin ichida внутри teshik yo'q. пробития нет. Ko'ryapsizmi? Uni engil jarohat yetgan tankchaga men nazarda tutyapman. Lekin ochigini aytganda, men bunga uncha ishonmagan edim, lekin aloqani Panzerfaust saqlab qoldi. Tandemli. Bu a'lo. Buning marsh dvigatelini ko'ring, tasavvur qiling. Kelinglar, ko'rib Вот какая chiqamiz. фигня у него. Маршевый движок, прикиньте. Qarang, bloklar qanday holga keldi. Смотрите, во что превратились блоки. Lekin eng muhimi, ular vazifani Главное, uddalashdi. что они справились с задачей. Ularni qattiq silkitdi, lekin ular amalda zarbani qaytarib yubordilar. Вот один из них. Mana ulardan biri. Это Yo'q, один bu из нас. bizdan biri. Men kumulyativ oqimni topdim. Кумулятивный Mana u shunday вот ko'rinishga он ega. выглядит. Медная U meddaning, malaxtning va sirenning qo'shilmasi rangi bor va u mana bu yerda yotibdi. Вот здесь. U shuni anglatadiki, har qanday bugun kontakt bir dinamik himoyasi hatto tandemli snaryaddan ham qutqardi. Dinamik himoyani teshib otish uchun mo'ljallangan. Динамическую защиту. Судя по Hukm qilib bu bloklardan ular bor kuchlarini sarflagan va ko'rinib turibdiki, muvaffaqiyat